yaxshilab qarang. Bu daraxtlar ko'ryapsiz. Endi o'zingizga eng yoqqan daraxtning bittasini tanlang. Ya'ni ko'zingizga birinchi bo'lib ko'ringanini tanlab oldingizmi? Yaxshi. Unda javoblarni aytishni boshladim. Agar siz birinchi daraxtni tanlagan bo'lsangiz, demak siz jiddiy shaxssiz. Sizga biror narsani aniq kafolatlar bo'lganda, siz ishonishingiz mumkin. Umuman olganda, siz nima istayotganingizni bilasiz va siz qoidalarga moslasha olasiz. Muammo shundaki, siz o'zingizni juda xavfli deb bilasiz, ammo o'zingizni nazorat qila olasiz. Agar siz ikkinchi daraxt tanlagan bo'lsangiz, bu sizning juda hayajonli, ijodiy va biroz o'zgaruvchan shaxs ekanligingizdan dalolatdir. Sizning eng katta muammoingiz bugungi kunda sizni qiziqtirgan narsa ertangi kunda qiziqtirmasligi. Agar siz uchinchi daraxt tanlagan bo'lsangiz, bu sizning hayotingizdagi kichik quvonchlardan zavqlanishni yaxshi ko'radigan, xotirjam, tinch insonsiz. Har kuni chiroyli yashashga harakat qilyapsiz va hayot beradigan har bir sovg'adan bahra olasiz. Agar siz 4-chi daraxt tanlagan bo'lsangiz, bu sizni butun hayotingizda chinakam ehtirozli bo'lishga harakat qilayotganingizdan dalolatdir. To'liq yashashni yaxshi ko'rasiz. Siz hech narsani o'tkazib yubormoqchi emassiz. Siz oxir-oqibatda hayotga ega bo'lishingiz va uni yoqtirishingiz uchun yaratilganingizni tushunasiz.